rahmat hamkasblar yuqorida ko'rib o'tdingiz butun yurtimiz bo'ylab yashil makon umummilliy loyihasi katta tashabbus bilan o'tkazilmoqda farg'ona viloyatida ham yashil makon umummilliy loyihasi doirasidagi tadbirlar minglab yurtdoshlarimizni o'z atrofiga jamlamoqda oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi tizimida yashil makon umummilliy loyihasi doirasida yashil kelajak umumrespublika marafoni boshlandi start oldi 30 mingdan ortiq talabalar tahsil oluvchi farg'ona davlat universitetida ham ushbu tadbirga katta taraddud ko'rilgan va katta tashabbus bilan ushbu jarayonlar boshlandi bu maydonda ko'rib turganingizdek oliygohning professor o'qituvchilari yosh talabalari va nuroniylari faol ishtirok etishmoqda va ayni vaqtda mening yonimda suhbatdoshim Abdug'afor aka sharofiddinov aytingchi bu yerdagi tadbirlar jarayonlari haqida fikrlaringiz marhamat haqiqatda juda to'g'ri ta'kidladingiz bugun butun respublikamiz miqyosida oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi tizimidagi barcha oliy ta'lim muassasalari jamoasi faol ishtirok etyapti shular qatorida farg'ona davlat universitetining ko'p ming kishilik talabalari xo'jalik xodimlari professor o'qituvchilari nuroniylar oqsoqollar ham hammasi bir yoqadan bosh chiqarib bu tadbirda sidqidildan haqiqiy yurakdan chiqarib bu tadbirning mohiyatini tushungan holda faoli ishtirok etishyapti bugungi kunda universitetimizni juda ko'p o'quv binolari yonlaridagi barcha joylarda bo'sh joylarda manzarali daraxtlar hatto mevali daraxtlar gul ko'chatlari ekish juda faol davom etyapti buning asosiy sababi bizni farg'ona vodiysi xalqi xususan farg'ona viloyati xalqi qadimdan o'ta bog'bon mirichkor hisoblanadi shuning uchun ham bular bu tadbirni mohiyatini tushungan holda kelajak avlod uchun faqatgina bugungi kunni o'ylamasdan kelajak avlod uchun sharoit e, yaratish maqsadida tabiatni go'zallashtirish maqsadida mana shunday ishga qattiq bel bog'laganlar sababi har bir inson uchun toza havo kerak kislorod kerak go'zal tabiat kerak ana shunday sharoit yaratilsa insonda bag'ri dili ochilib mehnat qilishga yanada ishtiyoqi baland bo'ladi sog'lik salomatlik yaxshi bo'ladi buni tushungan xalqimiz o'sha işte yetti yoshdan aytishimiz mumkin yetmish yoshgacha bo'lgan barcha jamoamiz bu marafonda juda faol ishtirok etishmoqda va etishadi bu ekilgan daraxtlarni ekib qo'yib qoldirmasdan bizni maqsadimiz buni har kuni bularga e'tibor berish xuddi yosh bolani parvarish qilganday bu daraxtlarga e'tibor qilamiz parvarish qilamiz su suv beramiz mineral o'g'it beramiz mahalliy o'g'it beramiz va haqiqatda biz maqsadimizga erishish uchun bir yoqqadan bosh yoqqa hammamiz kurashamiz rahmat ma'lumotlar uchun ha albatta bu yerda ko'rib turganingizdek oliygohning professor o'qituvchilari yosh talabalari aynan yashil makonlar yashil kelajak bunyod etishga o'zlarining munosib hissalarini qo'shishmoqda yuqorida hamkasblarimiz aytib o'tishdi umuman respublikamiz bo'yicha aynan mana shunday yashil kelajak umum respublika marafoni doirasida 100 mingdan ortiq daraxt ko'chatlari ekilishi rejalashtirilgan va və boshqa viloyatlarda ham jarayonlar anchagina qizg'in va hamkasblarimiz bularni sizning e'tiboringizga yetkazishda davom etadi farg'onada hozircha mana shular